Poddержка qo'ymasangiz bo'lmaydi aka. Mana shu kanalga bitta qo'shilib qo'ying, men sizga zo'r chexolimizni bitta chiroyli qilib qora chexolni ko'rsatib beraman. Bu chexolni balkim ko'rmagandirsiz. Qora chexol xohlaydigan bo'lsangiz, Carbomax'ni aynan siz uchun maxsus chexolni ko'rasiz. Bitta qo'llab-quvvatlab olsangiz bo'ldi. Qora chexoldan boshqa chexol taqa olmayman. Men faqat qora chexol haydab o'rganganman. Qora chexolda yurishga degan akalarga. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz 007 modelimiz. Chexol olayotgan odam birinchi bo'lib nimani o'ylaydi? Yoki qolipi, ko'rinishi qanaqa turadi mashinada? Tikilishlari yaxshimi deb so'raysizlar. Juda ko'p odamning savoli. Modelli qanaqa ranglari bor? Narxini kutib tursanglar hozir aytaman. Men oq mashinalarga ko'proq tavsiya qilaman, ochroq mashinalarga. Kirchimon, kirlarni bildirmaydigan mana shu chexolimiz. Va ko'p odam olib yuradiganlarga, Yandexda ishlaydigan insonlarga ko'ringlar, materiallari bor. Terlatmaydigan hidi, xuddi shu chexolimiz 410 ming so'mdan. Hammasi seri, mokri, qora rangi ham 410 ming so'mga chiqadi. Puliga arzon, lekin sifati qanaqa buni? Qoliplari, tikilishlari qanaqa turadi mashinada? Osilib qolmaydimi degan savollarga javob. Qoliplari ideal. Yuvelirning holati desa ham bo'ladi.